Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Allah-u Teala'ya hamd sanalar olsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yürüyoruz salavatlar olsun. Malumatlar bir yatırıldık. Allah-u Teala kadarı yaşaya devam ettirip getirmiş. İş katışlığı doğrusu da savaş verilgen eken. İş katışlığı hususu da cüdeki bir arada otup etkenmiz. Yani kısa hazır gibi halatta umumi bir otup etkenmiz. İş katışlığı özü neme. Allah-u Teala adamda mükemmel yarattı. Adamda mükemmel yarattı. Hiç kendi kemik özsüz. Bana yüreğli işler, faaliyette, fonksiyonları, bitti yürek, bütün organizmimizi hareket, cümbüşke, kertirilişe cüde katta rol oynaydı. Bitti yürek. Arteriye ne diyemiz? Şu esnada, ketilinada hatta bana özüden veneler, masallık, cigarge alıştığı yürek katta rol oynaydı. Nihayet bir katta rol oynaydı. Soru işliği. Urup tartışlıydı. Mahsulatlardan soru oladı. Ondan taşkara, cigardan, tinkege geçişlik, yürek geçişlik, her bittası yüreğinde işler faaliyeti nihayet bir katta rol oynaydı. Ondan taşkara, bana venasuman arteriye tamilleri, öpkege kan hayda veriyordu. Öpkege kan hayda verip durup karay. Arteriye haydab durup yine tortiyat durup da uzlar bile kisler uttuğa girip getirdi. Bu nesalarda hammasiga bu yürek, halat, yüreğindeki bo'layotgan funksiya, faaliyetler nihoyatda katta rol o'ynaydi. Zaha, tanada tarqalishlik, tanadan sorilishlik. Mana hatto bizdagi jarayonlarda ham asab sistemasidan zaha etki o'tadi deymiz. Etdan yana sorilishligiga yurak katta rol o'ynaydi. Soru berişliği bile o narsa yani kanki özüge alı yaptı. Özüge alıngan büyürekye karab getirilini yaptı. Büyürek, büyüreyden ki karabini karattırmayın. İtarış halatları da soru itarış halatları da sidik haydaş geçe sidik haydaş geçe faaliyatlarda çıralı halatta bacarı yaptı. Yani sidik hukuka karabotu beri yaptı. Çıralı halatlar. Kısa bir alıp kararlığında yüreğinde bir adıgan faaliyet, iş oranları insan organizmi için nihayet bir kentte. Şimdi karayın, o yine teminat masalaları keti yaptı. Teminat masalaları, nihayet çıralı halatlarda yürek uzun funksiyası bilen bütün kilitgelerde teminle yaptı. Şimdi bu diğer uzaya kireyi azı kalardı. Ondan taşkarı, yürek yönelişeden, yürek yönelişeden taşkarı işlediğin organlarımız var. O şeylerde taminatını Allah Teala nihayette bir mükemmel koyu yaptı. Şimdi karayın ki azıqa halatlarda tırnık alını yaptı. Onlarda yani bittiyse kızıl ongeç diyemiz. Kızıl ongeç. Karayın ki bunun işler halatı kanaka, kandı, nema vazife bacaradı. Bana avukat ağzımızı kiri yaptı, yerden nefesam durdu. Avukat keçiş halatını karayın. Öpke ürüge ketme yaptı. Öpke ürüge ketme yaptı, kızıl ongeçge keti yaptı. Kızıl ongeçge kandı keti yaptı ise, ette şuna kange mikroorganizmler, mikroflora da boşaldı, şuna kange bir çıralı faaliyet kursatadı. Kızıl ongeçte ya. Şuna kaygı ketilinladı, avukatı sıkıp akırıp yetedi. Şunu tıra aldım he? Sıkıp, yüreğde nımazsız akırıp yetedi. Yüreğ onge fakat taminatını kıber adı kol olsun. Uçuru ayı valette taminatını vali yaptı, kızıl ongeç akırıp yeti yaptı. Sıkkan valette akırıp yeti yaptı. Çükkandan ki gir, karay ki, başkazan, başkazan hasta bezi, başkazan hasta bezi, şu yetken avukatı kadar miye bilemene üyerdeki uzun mikroçipleri yani miyeleri kirli yetken avukatı sortuge kadar durup yadan aşka zonası bezi acilatı beri yaptı. Şunu tıraldım he? Aşka zonası bezi çıralı halatı
so'ragini so'kinat ajratib beryapti. Bu yerdan og'izdagi qizil o'ngachdan o'tadigan darajada chiroyli holatlarda haligini qo'lidan kelganicha birinchi bosqichda maydalab turib qizil o'ngachdan hayda beryapti. Qizil o'ngach o'zini vazifasini bajarib turib oshqozonga surib beryapti. Qarang mana, surdi, oshqozon miya bilan bog'lanyapti. Ovqatni holatiga qarab turib, qoriga kirgan narsani holatiga qarab turib o'zining funksiyasini bajaryapti. Xo'sh. Bunda masalan tolqon masalasi bo'ladigan bo'lsa, nima bo'ladi deyiladigan bo'lsa, tolqon ketdi, buyruq oldi. Oshqozon osti bezi so'lari ko'proq ajratadi. Ha, chunki tolqon ketyapti. Suyuq ovqat, suyuq narsalar ketilayotganda bu holat unaqangi kuchli darajada kuzatilmaydi. Lekin o'zini funksiya faoliyatlarini nihoyatda chiroyli holatlarda bajarib qo'yadi. Nima ketyapti, qanday? O'shuning uchun haliga tashxis qo'yishlar, his organlar to'g'risida ma'lumotlarimiz ketyapti turadi. Xudo xolasa davom ettiramiz. Shuni narsaki, kelyaptimi taom? Ko'z ko'radi, ko'z ko'rishligiga aytadi, hovur chiqyapti. Bosh miyaga yetkizdi, hovur chiqyapti. Demak, issiq narsa kelyapti. Organizmni o'shinga tayinlashni boshlaydi. Keldi, ushladi. Gradusini o'sha zahoti mana gradusni aniqlaguncha miya aniqlab organizmni moslab bo'ldi. Shuni ushlashiga, qo'liga olishiga moslab bo'ldi. Og'izga tegishiga la bu sistemalar miyaga darajasini berdi. Qayerdan qanaqa qanday qanaqa holatlar. Miya yana o'sha holatni o'ziga moslab bo'ldi. Bu og'iz haligi holatda kuymaydigan sistema, ichki sistema, issiq qabul qilishiga hammasiga moslanib bo'ldi. Endi masalan, uni og'izga tegishligiga yo qo'lga kelishligiga qizil o'ngachda kuydirib qo'yadigan darajadagi issiqlar bo'ladigan bo'lsa, bosh miya to'xtadi deydi qo'lga. Obarma og'izga deydi. Tushuntirildimi? Bosh miyani buyrug'ini qilib shunday qo'l to'xtab, birovga gapirib turgan bo'lsa, ichmaydi. Gapirib, haligi narsa qo'lida turaveradi. Nima yadisa ichmaydi. Bosh miya uni qo'liga to'xtat degan buyruqni berib bo'ldi. Qo'l to'xtatdi u narsani. Nima yasa sovi dedi, sekin aylantirishdi bosh dedi. Birovga gapirib turgan taqdirda ham o'sha holat chiroyli holatlarda davom etadi. Nima yasa ichki sistema miya bilan nima bo'ladi? Ali xotinlarda aytamiz, bittasi bilan gaplashadi, ikkinchisiga javob qaytaradi, ha? Uchinchisini eshitib turaveradi. Mana shunaqa holat. O'shunday holatida ham adashmaydi. Tushuntirildimi? Adashmaydi. Nimaga saligini og'ziga dard olib borib olmaydi? Miya to'xtatib qo'ydi. Alhamdulillah, Alloh taolo shunaqangi bir chiroyli holatlarda mukammal qilib yaratdi. Endi holat normativ holat bo'ldi, ishdi, u o'zini funksiyasini bajardi. Qizilong'ach bajardi. Kuymaydigan darajada chiroyli holatda bo'lgandan keyin og'izi aytdi. O'sha narsa o'sha iste'moli ketdi. Ketgandan keyin oshqozon, undan keyin barmoqli ichaklar, ichaklar hammasi holatiga qarab turib faoliyatni boshlaydi. Holatga qarab turib faoliyatni boshlab, surib quvvat darajasi ichki sistemamizda nihoyatda yuqori, organizmimizni biz siz bilan bizni bunday to'liq odam holatda ushlab turgan narsa o'sha mikroorganizmlar. Mikroorganizmda bitta buzilish bo'lsa, insonda davriyni shu buda tushib ketadi. Davriyni tushib ketib qoladi. I holat quvvatsizlik o'ta yuqori darajada bilintiradi. Hech narsaga yaramay qoladi. Hozir voy ichim og'riyapti, voy g'alati bo'lib ketdim degan gaplarni ko'p eshitamiz. Nima deyiladigan bo'lsa, bu mikroorganizmlar o'zini faoliyatini nihoyatda chiroyli holatda bajaryapti. Ichak. Ichaklar ketdi, ichaklar obrabotkalar hammasi bo'lib ketilinda yo'g'on ichakka boradi. Yo'g'on ichak. Mana bu chap sistemada shunday borib turib, kirib ketilinadi. Endi biz masalan odam anatomiyada qarab o'tirmaymiz. Biz inson holat ishlatgan holatlarni nima qilamiz? Bu yerdan kirib ketilinib turib, shunday holatki, yo'g'on ichak ham o'zini vazifasini chiroyli holatda bajarib beradi. Surib berish holatlari. U ham asab sistemasi bilan bog'lanish o'ta yuqori darajada. O'ta yuqori darajada. Holat u narsa, masalan, obrabotkalar bo'lgandan keyin darhol yo'g'onicha chiqarib yuboradi. Saqlamaydi. Endi shunday holatki,
insonda yeb ichish holatiga bog'liq. Mana bu tahoratxonalarga borishligi yeb ichish holatlariga bog'liq bo'ladi. Chunki u o'zini faoliyat holatini juda yaxshi biladi. Bosh miya. Ki arqa rabochiy miya, dumg'aza, asab tiganlari. Borib keladigan parallellari. Oyoqdagi parallel holatlari. Hammasi chiroyli holatda o'zini vazifasini bajaraveradi. Endi qachon bu yovon ichak faoliyatini bajaralmay qoladi? Qachon bog'lanish holatlari buziladi deyiladigan bo'lsa, asab chiganlari deymiz. Dumg'aza shikasti, bel. Belda shikast bo'lib qoladigan bo'lsa, bel shikastidan ich qotishli holatlari insonda kuzatiladi. Tushuntirildimi? İç kaçışlı halatları bel şikastından köprü kuzatırlardı. Belde şikast var, bağlanış derecesi yakışı bulmayaptı. Biyak, sistemler hamması uzun işinin vazifesini bacarı yaptı. Beldeki şikast, masajca bağırdı geldi. Biyadaki halatlarda uzun vazifesini bacarma yaptı. Büyürük, baş miyeden, büyürük. Halatlarda tutup alıp, işte bacarışlık ki, bir degi shikast xalaqit qilyapti. Bunda nima bo'ladi desa, kunlar o'tib ketaveradi. İç qotishli holatlari. İç qotishli holatlari kunlar, 2 gün emas, 3 gün, 4 gün, 5 gün, 6 gün. İçki sistema to'p tromb bo'lmaguncha, nima bo'lmaguncha, og'riq holatlar sezmaguncha hali inson iç holatlari kelmaydi. Endi bunda nima qilishlik kerak? Desa iç surdi bilan harakat qilish kerakmi desa yo'q. İç surdi bilan bu narsa oxirigacha yetmaydi. Buning uchun o'sha sistemalar davolanishligi shart bo'ladi. Ya'ni bel. Bel shikastini davolanishligi boshqa joydakidan ham ko'ra jicha inson uchun nima desak bo'ladi. Vaqt ko'proq ketadi. Muammoliroq joyda beldagi. Nimaga deganda bitta belni o'zi bildagi asab tiganlaridagi shikast 100 dan oshiq joyga berib yuboradi. Butun sistemani buzib tashlaydi. Shuni qatorida buzyapti yo'g'on ichakdagi faoliyat, o'zini funksiyasini bajara olmayapti. O'shuning uchun albatta bel chiroyli holatlarda davolanadi, keyin ich holati normativ holatga keladi. Tushuntirildimi? O'shuning uchun ich qotishlik beldan bo'ladi. Endi shunday holat mana yosh bolaga degan savollar, yosh bolalarda ham ich qotish holatlari 3 yoshdan 4 yoshdagi bolalar. Endi bu nima, nimaning evaziga deyiladigan bo'lsa, ko'p holatlarda tug'ilish jarayonlarida belini qisib qo'yish holatlari bo'ladi. Bola suv bilan bo'ladida. Silliq holatda perchatkani taqish bo'ladi. Nima dedi? Hamma ishda bismillah bilan boshlanadigan bo'lsa, unda yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Inson adashmaydi. Yani ko'p holatlarda valah holat bilan shu balani ushlab olishdi-da belini bitta siqib qo'yishdi. Tug'ilgan paytidagi shikast 1 soat davomida olingan shikast 1 umrga yetib qoladi. Suvdan endi chiqibdi-da, turibdi, yurib turibdi. Jicha bosib qo'yishlik bilan unaqa juda ko'pchilikda bel shikastlari kuzatilib qoladi. O'sha bolalarda bunday qarasangiz, oyog'ini uchini bosishadi. Belini tarang qilib tortaveradi. Endi odamlar biladigan tashxizimni aytib qo'yaveraylik. Odamlar bunday qarasa, ko'rsa bo'laveradigan tashxizi o'zi belini qonini tashqariga chiqaradi. Oyog'ini uchini bosadi, uchini bunday qoladi. Yerda bos deb oyog'ini uchini bosadi. Bu beldagi olingan shikast hisoblanadi. Tushuntirildimi? Undan tashqari kamdan-kam uchrab qoladigan holatlari bola tug'ilish holat jarayonlarida tug'ilish jarayonlari, ona qorni shikasti deymiz, zaharlanish holatlarida yo'g'on ichak funksiyasi boshqaruvidagi bosh miya shikastlari bo'lib qolishligi, yo arqa miya, yo'g'on ichak miyalar, shulardan ona qorni asorati ta'sirini o'zini ko'rsatib qo'yishligi mumkin. Yo bo'lmasa miya sistemasidan belga berishlik holatlarida ham xuddi shu narsalar kuzatilib qolishligi mumkin. Bunda nima qilinadi deysa, albatta miyadagi holatlar bartaraf qilinadi, bel o'zini ushlaydi, ich
yürüyüş holatlari normallashadi. Tushuntiradimi? Endi bu kasallik holat sabablari. Endi ba'zi odamlar aytadi, dedi, nimadan ekan aniga? Nima deydi? Hozir tolqonda bir misol keltirib o'tdik-ku. O'shinday ovqatlardan qatib qolishlik holatlari degan savollar ham bo'lib qoladi. U vaqtinchalik qatishlik bo'ladi xolos. Tushuntiradimi? Biror-bir ovqat, biror-bir shunaqangi bir quruq, suxoy payo deymiz-ku. O'shaqangi narsalar deysa, vaqtinchalik qatishlik bo'ladi. Ular shu 1 kun yarim kunga cho'zilishligi mumkin xolos. 4 kun, 5 kun, 6 kunga cho'ziladigan albatta shikastlik bo'ladi. 1 kun yarim kunga cho'ziladi, keyin uni chiroyli tadbirlarni qilinsa, joy-joyiga tushib ketaveradi. U jam muammoli narsa emas. Endi masalan, to'g'ri eskida xalq tabobati deymiz, ich ketdi odamga talqon berilardi. Talqon albatta har bir xonadonda bilasizlar, chiroyli holatda qo'yib qo'yadi, talqon turadi. İç ketib qolsa talqon berilardi. O'shanda talqon yilgandan keyin talqon iste'moli jicha ko'proq bo'lsa, ichda kelish miqdori 3 kun 4 kunlarga ham surilib ketib qoladi. 3 kun 4 kun darajaga ham surilib ketib qoladi. Endi bu nima deyiladigan bo'lsa, endi bu o'sha bu ovqatdan bo'ladigan jicha ta'sir doirasidan yeb ichishligidan. Endi ich ketdi holatlari İç qat holatlarida ham asosan asaldan foydalaniladi. Asosan asaldan. Asal sovuq suv bilan. Endi bu ovqatdan bo'lgan odam sovuq suv bilan iste'molida, asalni sovuq suv bilan qilingan iste'molda bir pasta surib yuboradi. Uni tezda kuzatadi. Asab sistemasidan bo'ladigan bo'lsa, yana ba'zi 3 kun 4 kunlarga surilib turaveradi. Chunki tepadan buyruq yo'q. Buyruq bilan bog'lanilmayapti. Nima deymiz hozirgi kunda, nima antenna chatag deymiz, internet yo'q, esa bog'lanish chatag deb qo'yishadi-yu. Xuddi shunaqa holat past yo'g'on ichak bilan miya o'rtasidagi muammolar bo'ladi. Tushuntiradimi? Unda sovuq suv bilan iste'mol qilinsa ham surilish darajalari kam kuzatilib turadi. Buning uchun albatta bu narsani davolanish kerak. Endi İç ketdi holati bo'ladigan bo'lsa, albatta asalni qaynoq suv bilan, og'iz kuymaydigan darajadagi, ya'ni qizilo'ngachlarni kuydirib qo'ymaydigan darajadagi issiq suv bilan ichiladigan bo'lsa, ishni tezda qatirib qo'yadi. İç qatish holatlari bo'ladigan bo'lsa, asalni sovuq suvga. Sovuq suvga qilingani, xudo xohlasa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi undan tashqari bez sistemasiga asal qo'yilishlik. Keyin yo'g'on ichakka asal yuborishlik, orqa tomondan asal yuborishlik, asal o'zini yuborilsa kifoya qilinadi. Asal yuborishlik, mabodo klizma qiladigan bo'lsa ham, klizmaga ham asal qo'shib suviga. Oddiy qaynoq suv o'zi emas, ozgina asal qo'shib turib klizma qilingani ham xudo xolasa maqsadga muvofiq bo'ladi. Ichki sistemadagi buzilishlarga foydasi katta bo'ladi. Keyin belga asal tos suyaklari bilan qo'y aytganmiz-ku, salfetkalarga qilib qo'yishdik. O'sha yosh holatiga qarab turib miqdorlab qo'yiladi. To 2 oygacha. 3 kundan tortib 2 oygacha qarab qo'ysa bo'laveradi, xudo xolasa. Keyin asal ichilganda tomoqda meridigan darajadagi sovuq suv bilan iste'mol qilinadi. Tushuntiradimi? Xudo xohlasa, bu ich surish holatlari sal kuchayadi. Yosh katta odamda, yoshi ulug' odamlarimizda 50 da tepasi, 60 ga borib, bu yerda ich qotish holatlari ham ko'p kuzatilib qoladi. Bu nima desa, xuddi ko'z xiralashgandek, sistema zaharlanish, boshqa bo'laklar yosh o'tgan sari organizm holatlarga hayda beradi. O'sha narsalarda ko'zda parda, ya'ni xiralash holatlari, ich qotish holatlari kuzatilib turiladi. Unda o odam endi ko'z pardalariga aytib o'tib ketganmiz, nima qilishlik. Ich qotdi holatlariga zafaron damlamasidan pichamich ichib turgani ma'qul bo'ladi. Hech bo'lmasa bir haftada 3 marta bo'lsa ham zafaron o'rtada cherez deymizmi, nima deymiz, kunora iste'mol qilib turilgani ma'qul bo'ladi yoshi katta odamlarga. Yo bo'lmasa kuniga bir mahaladan qilib bo'lsa ham zafaron damlamasidan iste'mol qilib tursa maqsadga muvofiq bo'ladi. U ishda yumshatib berib turadi zafaron. Tushuntiradimi? Ichakda holat, unali qadarida ich yumshatishlik
içki sistemadagi ta'sir berish nimalari bor. O'shuning uchun pichapchadan zafaron damlamasi iste'mol qilib turilgani xohlasa maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi odamdan ichki yetti holatlarini to'xtamasligi ko'p holatlarda yog' bezlarini erishlariga ham sabab bo'ladi. Keyin hozir mana bosh miyani buyrug'i bilan o'zi shundoq ham Alloh taolosi shunaqangi mehribon zotki bahorga mana o'simlik boshqa bo'laklarimiz kerak bo'lsa hammasi bit suradi. Chiqdimizmi, qilganlar deymizmi, boshqa nimalar. Nimaga aytsa, insonni kelayotgan yozga tayyorlaydi. Yog' bilan bo'ladigan bo'lsa issiqqa chidamay qoladi. Ichki holatlari insonda yog' erishdi holatlari ham kuzatiladi. Hali inson ancha vest tashab oladi, ancha yog'lardan qutiladi, yozda bemalol o'tkazib oladi. Bu ichki holatlarida ko'proq kishi bosh miyani qilayotgan ligirovkasi bo'lmaydi. Tushuntiradimi? Endi kuzdan boshlab turib iyog'i quvvatlanishga qarab ketiladi. Kuzdan iyog'ida isqot holatlari kuzatiladi. Inson nafaqat aliyali mol boqadiganlarimiz aytadiki, deydi. Rasa kuzda semiradi deydi, qishgacha deydi. Ha? Bir yemlasang deydi, ozgina sep nima qovaradi deydi. Bu nima desa, Alloh taolo odamni shunday qilib yaratdi-da, nafaqat odamni, butun jonzotni sovuqqa moslanadi. Sovuqqa moslanib o'ziga yo'qoladi. O'shinda semirish holatlari ozgina narsa bilan kuzatilib turiladi. Endi suv ichsam semirib ketaman deb bayadi. O'zicha odam to'lishadi, yo'q bayadi. Endi alhamdulillah Alloh taologa ham sanolar bo'lsin. Odamni mukammal qilib yaratdi. Biz ma'lum bir sabab, hozirga aytib o'tganimizdek, ma'lum bir holatlardagi kasalliklarimiz ta'siri doirasida ishqatda holatlari kuzatiladi. Kim biz bir umr o'zimizni doriga bog'lab olamiz ich surdiga. Kerak bo'lsa ich surdalar ham ta'sir qilavermaydi bu narsalarga. O'shuning uchun kasallik davolaniladi. Xudo xolasa ichki holatlar normativ holatga yurib ketadi. Yo'g'on ichak o'zining faoliyatini chiroyli holatlarda bajaradi. Endi uzoq muddat ichga turib qolishlik, faoliyatlari buzilgan, o'shanda yo'g'on ichakda aynish holatlari, buzilish holatlari kuzatilib qoladi. O'shuning uchun ilojini boricha biz aytgan narsalarni tez holatda qilishligi shart. Keyin asal ichqotayotgan odamni asal sistema piyoladagidan tortib to'rt tur kasallik asalgacha ichsa bo'laveradi. Faqat nima? Sovuqroq suv bilan ichiladi. Tushuntiradimi? Sovuqroq suv bilan ichiladi, Xudo xohlasa, inshaalloh joy-joyiga tushib ketiladi. Xo'sh, savollar bo'lsa beringlar. Domla aroqchi andizchi. Tushunmadim. Andiz. Nima deydi? Shunaqa giyoh. Yo'q, bunday narsa. Bizga giyohda kelinadi. Kerak bo'lsa nomi ham kerak emas, chunki bitta giyoh O'zbekiston dozida kerak bo'lsa 10 xil, 15 xil holatda nomlanadi. Tushuntiradimi? O'shuning uchun biz u narsani nima desak bo'ladi? Andizni ko'proq otga berishadi shavollar. Ha, yo'q, men bilmaymanda, endi bu qatta bilan. Menga mana u giyoh. Ha, mana u giyoh. Mana u giyoh. Mashina insonga ta'sir doiralarini aytib bering siz, men aytib beraman. Tushuntiradimi? Oddiy masalan, mana bahorgi giyohlarimiz ham hammasi ich suradi, arzi so'rasangiz. Hammasi ham ich suradi. O'shuning uchun mana ko'k somsalar, ko'k nimalar qilinadi-yu, bular ham nima deydigan bo'lsa, ich surib ham quvvat bo'ladi, insonga ham quvvat bo'ladi, ham inson hodagi narsalar bilan yengil holatlarda bahor, yozgacha o'tish holatlarida chiroyli o'zini vazifasini bajaradi. Xudo shunaqangi chevar zotki, onorni bahorda qilib qo'ymaydi. Nimaga deyiladigan bo'lsa, Alloh taolo xolosa bir lahza tushib kirib qo'yadi. Allohga hech narsa emasda bu narsalar. Siz bilan bizning organizmimizga hamma yo'li moslanadi. Tushuntiradimi? Hamma yo'q bizga moslangan. Nihoyatda. Odamga nima kerak bo'lsa yaratdim, keyin odamni yaratdim deyapti. Bu narsalar bizga o'zini rasa chiroyli xizmatini qilib beryapti. O'shuning uchun bu bahoriy bir shunaqangi giyoh, qanaqa giyoh bo'lishidan qat'iy nazar sizlarda nomlanishida. Ildizmi? Olib kelasiz, ko'ramiz,
insonga ta'sir doirasini aytamiz, qanaqa faoliyat, nima ish ko'rsatishini aytamiz, xudo xolasa o'shanga to'g'ri bo'ladi. Yana nima savol bor? Mana hozir ochishda sovuqroq deyapsiz-da, suvni. Ha, qaynatib sovutilganmi yo xom suvmi? Endi bunday holat. Qaynatib sovutilgani, qaynatib sovutilgani miya sistem umumiy holatlarida yaxshi bo'ladi. Tushuntiradimi? Umumiy holatlarda yaxshi bo'ladi. Endi mana bu bir taniga riski surib olishlikka, riski surib olishlikka xom suv, xomniki bor-ku. U maqsadga muvofiqroq bo'laveradi. O'shuning uchun ilojini boricha qaynatilib, sovutgani ma'qul bo'ladi. Chunki bu bitta nimani o'zi olmaydi-da bu yerda. Tushuntiradimi? Bitta yo'g'on ichadi o'ziga emas-da. Sistemani hamma joyiga chiroyli o'zining vazifasini bajaradi. Tushuntiradimi? Bir o'rganamiz masalan. Domla shu qand kasal shu ish qotdingiz ziyoni bormi yo buni ta'siri bormi? Qand kasalganmi? O'zi o'rtada aytib o'tib ketgandim. Dumg'aza shikastidan bo'ladigan bo'lsa 100 dan oshiq joyiga beradi. U odamda shunday holatki qand kasal to'g'risida 80% dumg'azadan beradi deymiz. Hozirgi kunda meditsina odamlarni vasvasga solib qo'yganligi uchun buni shifosi yo'q deb turib olganligi uchun biz masalan o'sha oshqozon osti beziga berishligini ham ba'zi holatda aytmay o'tib ketamiz. Yo'g'on ichakka bergandan keyin oshqozon osti beziga ham ichki sistemada berish holatlari kuzatilib qoladi. Asab chigalarida bo'ladi. Bo'ladi unda albatta dumg'azanikidan bo'ladi. Dumg'azanikidan bel shikastida oshqozon osti beziga beryapti, yo'g'on ichakka beryapti. Bu yerda saxir ishni qatiryapti degan narsa to'g'ri. Dumg'azanikidan odam ko'ram bo'lib qoladi. Ko'z ko'rmay qolishgacha boradi. Nima deydi desa, "Ey, saxirdan ko'rib qopti" deydi. Saxirdanmi? Dumg'aza shikastidan sistema ko'zni paralleliga beryapti, ko'zdagi massajga o'talmayapti, qaytib ketyapti. Tushuntiradimi? Qaytib ketilinyapti. Ko'zlar ko'rmay qolish darajasiga kelsa bo'ladi. Tushuntiradimmi? O'shuncha meditsinani ko'p nimalari endi bizning ishimiz bor narsani ochiq qilib odamlarga so'rovni tushuntirib berib ketishdik. Mana undan u bo'pti, ana undan bu bo'pti degan gaplari ko'p, lekin aslida haqiqiy shikast topiladigan bo'lsa, kalit topildi-da. Muncha kalit ko'tarib olib qulibga soldingiz nima-yu, o'zini kaltadan olib kelamiz deb sop qo'ydingiz. Qanday yaxshi-a? To'g'rimi? 100 ta kalitda bittadan tiqib o'tirmaysiz. Bitta kalit bilan shikpit ochasiz. Biz bergan vojib sunnat shifolar shu. Kasallik Xudo berdi, kalitini ham Qur'on sunnatda berib qo'ydi. U kalit qo'lda turibdi, shunday qilib ochilinadi bo'ldi. Tashxis masalalari ham baholasalar dumg'azadan tashxis masalalariga ham o'rtamiz. Shunday qarab turib bemalol qo'yib bersa bo'ladi. Tushuntiradimi? Bormi yana savol? Bu hozirgi aytgan gapimizda o't qoplari asab sistemasiga bog'langan, oshqozon sistemalari bog'langan, u dumg'aza shikastidan uyellarda ham o'ziga yarasha buzilish holatlari kuzatiladi. Endi uni ezilishiga bog'liqda qanday qanaqa? Haligi aytamiz, mana telefon kelyapti, kabelda bitta joyda ezilish bo'ldi, mana u xonani telefoni ishlamaydi. Mana ular ishlayapti, buniki ishlamayapti. Ikkitasiga uzilish bo'lsa, narigi xonani ham ishlamayapti. Unda nima bo'ladi desa, ikkitasi ishlamayapti. Masalan, yo'g'on ichak bilan saxirga berib turibdi. Deylik, yana bir holatda o'tga beryapti, yurakka beryapti. Yurakda yurakka berishligi degan ma'lumotlar ham berganmizda, o'shanda ham xudo xolasi chiroyli holatlarda hammasi batafsil bayon qilingan. Tushuntiradimi? Bormi yana savol? Savollar bo'lsa beringlar, bo'lmasa yakun qilamiz. Shundaylarga ich qotishlik bu mana shunaqangi narsa sistemadan beriladi. Oddiy oziq-ovqat mahsulotlaridan yeb ichishlikdan bo'ladigan bo'lsa, u tezda bartaraf qilinadi, bartaraf bo'lib ketadigan narsa. Qolgani asab sistemasidan bo'lganligi uchun u narsani jicha muddat vaqt ketib qoladi. Xudo xohlasa, uni ham 100%ga 100% shifosi bor. Kim biror bir kasallik shifosi yo'qsa, gunoh bo'ladi. Bu shu navoda ishni qotiradimi? Navod. Qarang.
şeker halatları da, şeker halatları da insanın zararlı dereceleri çok bulardı. Novat, novat bulunduğundan ki, abrabotkaları, çıralı halat abrabotka kılınken vardı, faydalı iş kayfiyeti yukarı. Lekin ısırlı sanaladı, iş katışıgen sabah bulardı. O yani iş getti adam buladı yok. İç gitti adam ki, sen katlar o navattı, tabi navat çarpıdı. Bir vasıya, iç katışlığı halatları yıkacaktırlar. Çüntürüldü mü? Yakışı. Bu amene savar. Zafer abi, kutlu var. Zafer abi. Şimdi, ben de halatta, Zafer abi, halat, cahilerine karakterim harfadan buladı. Çüntürüldü mü? Tahsir dairelerine harfadan buladı. Mesela bana adli, alma deyiniz. Olma. Yo, pomidori deymiz. Bizda bo'lsa degani boshqacha, boshqa joyda bo'lsa degani boshqacha bo'ladi. Farq darajalari issiq, holat, ta'sir, doiralar hammasi rol o'ynaydi. Tushuntirdimmi? Lekin oddiy masalan, olma Rossiyada ham pishiradi. Bizda ham pishiradi. Ana bizdagini yeydigan bo'lsangiz, mazza qilasiz, xudo xolos. Bo'l meni savol. Yaxshi bo'lmasa, assalomu alaykum. Thank you.